Assalomu alaykum hammaga. Bugun 14-yanvar, hammanglarni bayraminglar bilan tabriklaymiz, aka ukalarni. Bugun yana bitta obunachimizni JBZ original 10-1 modelimizdan заказ beryaptilar. Toshkent shahar, Sergeliga заказ beryaptilar. Pulini kartaga to'lov qilib berdilar. Yandex доставка dan jo'natib beradigan bo'ldi. 2 650 ming so'mlik kolonkadan xarid qilyaptilar. Original bo'lgan, ikkita karnagi rezinali bo'ladi. Ikkita mikrofoni ham зарядка olib ishlaydigan bo'lgan. Ovozlari ham juda chiroyli chiqqan. Komplektida pulti, зарядчий kabel, AUXlar bo'ladi. 26 kilolik, kilosi, заказ beraverasizlar. Funksiyalari juda chiroyli chiqqan buni. Свет музыка larini ko'ryapsizlar, alohida tema bo'ladi свет музыка lari. Заказ beraverasizlar, ovozini eshitib ko'ringlar. حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة يا جماعة، حد يوطي السماعة، مش عارف، مش عارف ابص في الساعة.